Markaziy bank 8 ta bankka nisbatan jarima sanksiyasi qo'lladi. Markaziy bankning bank nazorati qo'mitasi tomonidan 2025-yilning sentyabr oyidagi yig'ilishlarda 43 ta masala ko'rib chiqildi va tegishli qarorlar qabul qilindi. Prudentsional normativ talablarga rioya etilmaganligi, o'z faoliyatini qonunchilik hujjatlari talablariga belgilangan tartibda muvofiqlashtirilmaganligi hamda inspeksiya tekshiruvlari davomida aniqlangan kamchiliklar uchun 7 ta bank va 13 ta to'lov tashkiloti chora va sanksiyalar qo'llanishi to'g'risida ogohlantirildi. Shuningdek, bank tomonidan o'tkazilgan inspeksiya tekshiruvlari davomida va jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirishga, terrorizmni moliyalashtirishga va ommaviy qirg'in qurolini tarqatishni moliyalashtirishga qarshi kurashish qoidalariga rioya qilinishda aniqlangan qoidabuzarliklar, shuningdek, bank xizmatlari iste'molchilari bilan o'zaro munosabatlarni amalga oshirish yo'nalishida qonunchilik talablariga rioya qilinmaganligi uchun 8 ta bankka nisbatan jarima sanksiyasi qo'llanildi.